Assalomu alaykum, barchangizga tong xayrli bo'lsin. Tong nafasi dasturi yana efirda. Assalomu alaykum, yana bir tongni qarshi olgan bizning aziz muxlislarimiz. Biz yana Maftunaxon bilan birgalikda tong nafasi dasturini sekin astalik bilan boshlamoqdamiz. Siz o'zingiz, yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz ekranga yaqinroq o'tiring. Biz chunki dasturimizni boshlayapmiz. Albatta. Bugun uchun taqdimlarimiz siz uchun atalgan va juda ham qiziqarli. Demak, biz dasturlar taqdimotiga kirishamiz. Marhamat. Tong umrlarning nurli lahzasi. Madaniyat va ma'rifat telekanalida har kuni tong nafasida bizga hamroh bo'ling. Va biz tong nafasi dasturini boshlaymiz. Har tong ezgu so'zimiz sizga baxshida. Har lahza yaxshi kayfiyat umididamiz. Kayfiyat eng ko'tarinki nuqtalarda bo'lsin. Dastur so'ngiga qadar mana shu kayfiyat bizni hech qachon tark etmaydi. Romantika. Siz kutgan, siz sog'ingan diydorlar uchrashuvi. Qanchadan beri shu studiyaga yugurib kelarmikanman degan bir savol qaynaganda mana taqdir nasib keldim. Siz istagan, siz qumsagan suhbatlar taqdimi tong nafasida. Ahua, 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 hey ahua. Sevimli kitoblar ta'siroti, qadrdon asarlar tahlili, mutolaa zavqi tongingizni munavvar etsin. Insoniyat tarixida buyuk kitobxonlar, benazir kitobsevarlar, noyob kitob odamlar, ulug' kitobxonachilar juda ko'p o'tgan. Tong nafasida beqiyos raqslar jilosi. Sirli parvozlar jozibasi qalbingizni yoritsin. O'zbek milliy raqsimizda o'sha yuragidagi his tuyg'u, ibo hayoni ham o'z ichiga oladi. Betakror musiqiy ohanglar navosi. Sirli sozlar sadosi ruhingizni uyg'otsin. Omad asrori, muvaffaqiyatlar sirini birga ochamiz. Tong nafasi, yuksalish rag'bati. Liderlik salohiyati bugun suv va havodagi zarurat bor. 42 oliygohga o'qishga qabul qilingan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliya va Ispaniyada joylashgan. Tong nafasida ko'ngillarga yo'l qidiramiz. Kuting, kuzating, sog'inib qoling. Demak, bizdan uzoqlashmang. O'zbekiston Badiiy akademiyasi tizimida Kamoliddin Behzod nomidagi Sharq miniatyura san'ati muzeyi samarali faoliyat yuritish haqida barchamiz juda ham yaxshi bilamiz. Bu yerda miniatyura san'atiga oid asarlar, nodir qo'lyozmalar va toshbosmalar, tarixiy hujjatlar, amaliy san'at asarlari va boshqa eksponatlar saqlanadi. Ajdodlarimiz madaniy merosi namunalari o'zi to'planib, ko'z qorachig'idek asrab kelinmoqda. Ushbu maskan fondi so'nggi yillarda muzey ashyolari va kolleksiyalar bilan bora boyib bormoqda. Joriy yilda muzey navbatdagi yangi kolleksiyaga ega bo'ldi Maftunaxon. Albatta, bu esa sizning xizmatingiz Faxriddin aka. Agar sir bo'lmasa, muzey fondiga qancha eksponat sovg'a qilgansiz? Men yaqin kolleksiya namunalarida 1000 taga yaqin eksponatlar mavjud. Va muzey o'zining yo'nalishi bo'yicha o'sha yiqqan namunalarimning ichidan 200 tasini saralab olishdi. Deyarli Kamoliddin Behzod muzeyi ular mana shu amaliy miniatyura bilan bog'liq bo'lgani uchun ular ko'proq shunga bog'liq va yaqin bo'lgan eksponatlarni tanlab olishdi va deyarli o'sha narsani namoyish qilishdi. Bu eksponatlarni qanday to'plagansiz o'zi? Keling, bugun barcha sir asrorlarni ochamiz. Bu narsaga bo'lgan bir sabab bo'lgan narsa, men ko'p yillar mobaynida to'y tashkilotchisi bo'lib ishlaganman, kompaniyasini boshqarganman. Va deyarli juda ham ko'p bizani yosh kelin-kuyovlarimizni bizani urf-odatlarimizdan bexabar bo'lib, balki qanaqa libosda kiyish kerak, qanaqa urf-odatlarimizdan namoyish qilish kerak yoki saqlanib qolayotgan o'sha ifodatlarimizni endi
o'sha to'y marosimlarida ko'rsatib borish kerak degan savol tug'ilganda shu narsa haqiqatan endi ularga yondashuv maqsadda o'sha kelin-kuyovlarning qanaqa milliy liboslarni bo'lganini tarixini o'rganishga boshladim. Va deyarli butun O'zbekiston hududlariga borib, o'sha yerdagi ustuq ma'lumotlar bilan tanishib, ulardan juda ko'p maslahat olish maqsadida shular bilan tanishib bordim. Va o'sha jarayonda loyihamni nomi tiklanish bataladi. Men o'shalarni faoliyatimdan tanishib boshga boshladim. Ularni qiladigan hunarmandlik, o'sha ustaligini, boshqasini ko'rib, men juda ham shu narsaga bir mehrim oshib bordi. Va men ularga endi biznesmen bo'lganim uchun ularga qo'limdan kelgancha moddiy tomondan yordam berishga boshladim. Deyarli shunaqa insonlar soni men uchratgan, men tanigan insonlar, odamlar soni deyarli 500 ta yaqin bo'lib ketib qoldi. Mana shu muzeyga topshirgan narsalarim ulardan minnatdorchilik, ularning minnatdorchiligidan kelgan menga o'sha anaqa sovg'alar va men ularni deyarli bir narsaga baholamaymanki, faqatgina ularning e'tiborligini ramzi bu. Va bu narsani bular yaxshi niyat bilan menga yordam uchun bergani uchun men bularni qanaqadir bir jihatdan saqlab qolishim kerak edi, lekin meni uyimdagi sharoitim bu narsaga anaqa bo'lmagani uchun bir muzey bilan gaplashgan holatda shu narsalarni shu yerga saqlashga qo'yilgan. Bu narsa ertaga shu bizani avlodlar avlodlarimizga qolsin. Nima desa bu 60 tagi bo'lgan katta ustuq hunarmandlarni noyob narsalardi. Bu narsalardan ko'p mana shu san'at bilan shu hunarmandchilik bilan bog'liq bo'lgan insonlar kelib ko'p narsani ko'rib o'rganishligi mumkin. Bu narsa bir odamga tegishli bo'lib, uni xonadonda turganda hech kimga foydasi yo'q. Lekin bu narsa juda ham katta foyda keltiradigan tomoni shundaki, shu narsani umumiy odamlar kelib ko'radigan, shu narsani o'rganadigan askan bo'lsa, muzey bo'ladimi, markaz bo'ladimi, o'sha narsani hammasini o'rta ko'rsa bo'ladi. O'shaning uchun biz shu narsani o'sha yerga o'tkizdik. Lekin o'sha ma'lumotlarga qaraganda sizdagi mavjud eksponatlar 18-chi, 19-chi va 20-chi asrni o'sha birinchi yarmiga oid tasviriy amaliy san'atlar, tosh bosmalar ekanligi ma'lum bo'ldi-da. Endi avval boshi bularni topishni o'zi juda murakkab va uni qiymati ko'pchilik yaxshi biladi, qiziquvchilar ham juda baland turadi. Siz hozir so'z boshida aytdingiz, taxminan 1000 tacha menda bu kabi asarlar bor, eksponatlar va 200 tasini muzey tanlab oldi dedingiz. Bu qimmatbaho bo'lgan san'at asarlari, eksponatlarni siz sovg'a sifatida taqdim etdim deyapsiz. Vaholanki qiymati juda ham baland. Topishingiz oson bo'lmagan bu narsalarni va hozir saqlashga imkoniyatim yo'q deb muzeyga beryapsiz. Keyinchalik bu narsalarni balki sotuvga qo'yarsiz, chunki suhbatimiz davomida siz biznesmen ekanligingizni ham aytdingiz. Nima deb o'ylaysiz? Deyarli har doim tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelganman, lekin o'sha hunarmand ham xuddi shunaqa tadbirkor, lekin u bozorni o'rganmaydi, u savdo sotuv bilan deyarli shug'ullanmaydi, u faqatgina o'zini ijodi bilan band bo'ladi. Mana shu tomonlama balki bizani meni qo'limdan kelgan yordamim unga o'sha ish jarayonini to'xtatib qo'ymasligiga imkoniyat yaratib berish va o'sha topgan pullarimni ularga qanaqadir qisman unaqa qanaqasini berish, ularga kerak bo'lgan summasini berish va o'sha odam ishini to'xtatmasdan jarayonni davom ettirishdi. Qanchadir bir vaqtga, misol uchun, aytishim mumkin, mana bir yilga, bir yarim yilga qancha pul mablag' kerak bo'ladi, sani ish jarayoning to'xtab qolmasin. O'shaning ichida savdoga ham kirib ketaveradi, yaratayotgan narsalarni. O'shaning uchun ular qiynalmasin, o'ylamasin, qayerdan men ro'zg'orga pul orttiraman, qayerdan bu narsani sotaman. Deyarli qaysi odamga nima yordam bergan bo'lsam, ismini ham bilmayman. Xo'p, Faxriddin aka, bu ishingiz juda ham yaxshi. Chunki savob, yaxshilik
Bejizga aytishmaydiki, bilgil yorug' olamda qolar faqat yaxshilik. Shunday ekan, ey inson, yaxshilik qil, yaxshilik. Albatta bu yaxshilikni zamirida sizda ham manfaat bo'lganmi? Hozir so'zingiz boshida aytingiz, yo'q, men manfaatdor emasman, shunchaki berganman. Lekin siz o'zingiz qayerdan bu manfaat, ya'ni moliyaviy o'zingizni qanday rag'batlantirasiz? Abu biznesi o'sha paytdagi bo'lgan imkoniyatlari, o'sha endi yirishilgan natijalar moliyaviy tomondan shunaqa deyarli darajaga chiqqan pul bitta oila emas, bir 100 ta oilani boshiga yetardi. Xudoga shukr, o'shanga aqlimiz yetgan, o'shanga yarasha qo'limizda minglab odamlar ishlardi. Men aytmoqchimanki, Alloh har bir narsani qilishdan oldin o'sha narsaga yondashuv berar ekan, o'sha narsaning barakasini berar ekan. Lekin o'sha niyat o'shinga qaratilgan bo'lishi kerak ekan. O'shanda mana Fransiyaga men bir necha marta tashrif buyurdim, boshqa qildim. Deyarli Louvre'ga taklif qilishdi mana o'sha yerga mana shu eksponatlarimni sotishga. Shu haqda aytmoqchi bo'lib turdim. Dunyo muzeylarigacha. O'sha Germaniya, Yaponiya, Rossiya, Ukraina Gerard Departie menga xat yozib, siz bilan birga bitta kino olmoqchiman O'zbekiston haqida deb xatni jo'natgan. Undan tashqari Simsonskiy universitet professorlari akademiklar telefon qilib, Zoom'da gaplashib, biz siz haqingizda kitob yozmoqchimiz, sizning kolleksiyalaringiz haqida albomni yaratmoqchimiz degan bir anaqa joyda ham men endi hamma narsani kelib, uyimga kelib ko'ringlar desam, noto'g'ri bo'ladi. Bu narsa haligi jamoaga tegishli bo'lishi kerak. O'shaning uchun aytdim, akademiyaga chiqib, iltimos, bir joy beringlar, men o'sha narsani ko'ray, odamlar, dunyoning odamlari men bilan bog'lanyapti, so'rayapti. Abi hamma narsani uyimda qo'yib qo'yib, mana ko'ringlar, mana mantiq ham narsani bekitib qo'yganman, mantiq ham bo'ldi, mana narsani yig'ib qo'yganman desa, bu noto'g'ri bo'lsa kerak. To'g'ri, noto'g'ri. O'shaning uchun mana siz bitta savol berdinglar, o'sha savolga javob bermoqchiman. Qanaqa qilib bu narsa saqlanib qolgan? Har bir mana shu hunarmandlar oilasida o'zini mana shu ota-bobolarining anaqalari bor-ku, avlodlari. Uni yaratgan narsalari bor ekan-da, eng qadimiy narsalar, meros. Qachongina u oila qiynalgan paytida o'sha narsani olib, buni olib chiqib sotishga haqqi bor ekan. Ularning oilaviy boyligida bu merosi. Deyarli o'sha inson mana oddiy misolda To'xtamurod aka degan inson bor, Zufarov. O'shalarning otalari, men otalar so'zini olib borgan odam. Shu odam otalari mana shu Yunus Rajabiy anaqaligi bo'lgan anaqa bastakorligi ular o'sha milliy chavg'uni yaratgan odam ekanlar-da. O'sha bir anaqa to'tor, sattolarni yaratadigan inson ekan. Bu bizning o'zbek Stradivari ekan u kishi. Shu kishini men bir ko'rgazmada o'sha otalari yaratgan anaqalarni ko'rdim-da, shu musiqa asboblarini men lol qoldim. O'sha narsalarni men aytdimki, kim buni yaratgan? O'sha ustani ko'rsatinglar, men o'sha odamga bir qandaydir yordamim tegishi mumkinmi deb shu odamdan ko'rishganimda men aytdimki, shu otizmini shu desam, ha, meni otam, men bizni 4-chi avlodimiz deyapti-da, o'sha shu anaqani davom ettiradigan. Men aytdimki, otinglar haqida kitob yozganmisizlar, yaratganmisizlar, bir asar va bir bola tarixga qoladigan desam, yo'q, shu narsaga mablag'imiz yetmayapti. Men aytdimki, mana bu narsani sotsanglar bo'ladi-ku, shu musiqa anaqani desam, qani sotsa bu otamizdan qolgan meros-ku deyapti-da. Men aytdimki, amaka, mana nechta pul desangiz, men pulini beraman dedim, iltimos o'shanaqadan chiqaringlar dedim. Chop etinglar shu kitoblarni, odamlarga tarqatinglar, o'sha odam bilsin shunaqa inson borligini deb o'shalarga pul berib, o'sha narsani chiqartirdim. Ko'rgazma tamom bo'lgandan keyin haligi ko'rgazmani rahbariyatdan telefon qilib, aka, shuna bizani anaqamizga kirib keting, ko'rgazma anaqamizga kelishdi. Xo'p deb kirsam, haligi narsani menga taqdim qilishyapti. Musiqa asboblari. Men aytdimki, tushunmadim, bu nima qilganingiz desam. Shu inson bizga yetib ketdi. Mana shu ko'rgazma tamom bo'lgandan keyin shu narsani faxringizga taqdim qilinglar. Mendan kattakon rahmat deb, bizani oiladan deb, shuni o'zlar biladi. Bu narsani qanaqa saqlab, qanaqa avaylashni biz bu odamga ishonamiz. Ideali mana faras qilish shunaqa 500 ta oila shunaqa yordamni ko'rgan. Hozirgi paytda shu hamma anaqalarni kolleksiyaga yig'ilgan narsani hozir hajmini so'rasangiz, o'tta 10 milliondan ortiq narsa deb baholanadigan narsa. Mana shu narsani aytmoqchimanki, Louvre muzeyi mana bitta yaratgan anaqa kolleksiyamni bir parchasini sotib olishga 4,5 million yevro to'lashga tayyor. Men o'sha Fransiyaga borganimda aytganman, men Louvre'ga qadam bosmayman. Qachongina ki mana shu
nima deydi, faxriy mehmon qilib chaqirganda o'shani men Luvrga kiraman deganman de. Ha, o'sha yerga faxriy taklifnomalar bilan borib, iltimos, sizning kolleksiyangiz mana mashta tursin. Biz pulni to'laymiz, siz barchasiga eng aniq inson bo'lasiz deganman aytganman. Yo'q, endi men fikrimdan qaytdim dedim-da. Nimaga desa, barcha hamma narsa O'zbekistonda qoladi. Bevosita qoladi O'zbekistonda. Kerak bo'lsa o'sha dunyoning sayyohlari shu anaqalarni ko'rishga shotga kelsin. Sahroda mana Savitskiy muzeyi yaratgan. Bir o'lidan o'sha paytda bir bo'lim nongiz katta-katta asarlarni sotib olgan. O'sha anaqa rassomlardan. Nimaga biz o'sha Savitskiydan nima biz o'zimizni anaqamizga e'tibor bo'lishimiz kerak. Biz ham xuddi shunaqa insonmiz. Biz ham o'sha narsani qila olamiz. Mana shu narsani qildim. O'sha o'zbek farzandi bo'lib shu narsani qildim. Buvimlar menga bir baraka topkur mana shu narsaga yonlatgan, menga shuni tarbiyani bergan inson bitta narsa aytganlar-da. Bu, men hozir boy insonman. Juda ham katta biznesmenman. Lekin nima xohlardingiz men sizga, sizni haqqingizga nima qilishimni xohlardingiz? Masjid qurib beringmi odamlarga? Maqbara qurib beringmi anaqa yotgan anaqa joylaringizni? Bir joyingizni obod qilib, anaqa qilib beringmi, bog' yaratib beringmi deganda, buvimlar aytganlarki, rahmatli bolam deganlar, sen shunaqa narsa qilganki degan. Odamlar hech qachon o'zini ajdodlarini, o'zlarini ota-onasini, o'zini bo'lgan tarixini unutmasin. Sen bu nima degan savol menga beryapsiz? Siz menga hozir bir yechimi yo'q narsani beryapsiz. Men tushunmayman nima to'g'ri gapirayotgansan. Men senga hamma kerakli bilimni, ilmni va tarbiyani berganman. Sen o'zing kerakli paytda shu narsaga yetib boradi. O'sha onging o'shanda shu narsani qilasan deganidan keyin 2 yildan keyin olamdan o'tgandan keyin bularni 2 yildan keyin 2012-yilda mana shu narsaniga kirishib shu loyihani boshlaganman. Tiklanish loyihasini. Mana hech qayerda aytilmagan sirlarni bejizga aytmadim-da Maftunaxon. Bu ishni boshlashni eng asosiy sababchisi buvingiz ekan mana. Buvimlarni o'zi kelib chiqishlari juda ham bir ziyoli oilalardan-da. O'sha deyarli Xudoyxonni shu 7 vazirlardan bittasi ularning dodalari bo'lgan. Qo'qonliklar buvimlar shu inson mana shu Toshkentga ko'chib kelishgandan keyin shu buvimlardan har doim so'rab yurardi. Bu menga xazinangiz bor ekan, siz boy odam aniq nabdalasi bo'lgansiz desam. Tog'amla aytganlarda shu buvingi dodalari qotdi bitta vagonda shunda anaqa tashlab ketganlar Toshkentga. Xazina tashlab ketganlar. U haqiqatan juda boy inson bo'lganlar bu anaqa oilalar. O'shanda har doim so'rardi, bu qachon menga o'sha xazinangiz qatlaringni ko'rsatasiz? Menga ko'rsatib, mana shu ketlardan yurardim-da. Bolam yaxshi o'qisin, yaxshi tarbiyali inson bo'lsin. Men qanaqa deb aytgan narsani qaytmasang, o'shanda o'sha narsani senga beraman deganlar-da. Men haqiqatan maktablarni medallarga bitirdim. Sportlarda master unvoniga erishdim. Deyarli har tomonlama o'zimni yaxshi ko'rsatgan holatimda hamma joyda faolman, aktivman. Bir kuni kelib, bu qani mana endi xazinamsan. Endi pasportimni ham oldim, mana balog'at yoshimga yetdim, endi siz o'shani qazingizni olishga haqlimansan. Bolam, shu hamma olgan mana shu men senga saqlagan xazinam sani menga dedi. Men sani bergan bilimim, senga bergan tarbiyam dedi. Endi sen oldingi nima maqsad qilsang, o'sha narsaga erishadigan inson bo'lding. To'g'ri. Deyarli shu narsani sen o'zing nima xohlasang, endi erishasan. Sen juda ham boy, badavlat inson bo'lasan. Lekin hech qachon unutmagan, boylik bu katta mas'uliyat. Bu degani sen shu narsaga muhtoj bo'lgan insonlarga shunga yordam berishing kerak. Sen o'zingni o'ylashing kerak emas, o'zing manfaatingni birovning manfaatidan ustun qo'yishing kerak emas. Mana shu eng katta berilgan saboq menga. O'shaning uchun Xudoga shukr, mana mana shu qo'limga endi bir xil payt qo'limga pul tushsa tamom, haligi kimga yordam berish kerak deb qo'yaman-da. Har doim qo'lingiz mana shunaqa ochiq bo'lsin, saxiy bo'lsin, insonlarga yordam berishdan charchamang. Bugungi suhbat uchun, bugungi tashrif uchun sizga alohida rahmat aytamiz. Har doim omad va yana omad tilaymiz. Tashrif uchun kattakon rahmat albatta. Biz yuqorida o'zbek san'atini boy ekanligini aytgan edik, yo'nalishlarini ko'p ekanligi haqida aytgan edik. Mana shunday bizni tariximizni gapirib beruvchi, so'zlab beruvchi, tariximiz haqida faktlar asosida hikoya qilib beruvchi eksponatlar ham bizni aslida ijodiy boyligimiz, namunalarimiz ekanligini unutmasligimiz kerak. Mana shu namunalarni saqlab
boshlab kelishda o'z qissalarini qo'shayotgan, tariximizni hurmat qilgan va tarixiy bizning eksponatlarni, ya'ni yurtimiz haqida so'zlovchi eksponatlarni mana shunday asrab avaylab boshqa davlatga emas, o'zimizning muzeylarga ataganliklari uchun mehmonimizga Faxriddin aka sizga kattakon rahmat aytamiz. Tashrif uchun tashakkur. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Taniqli adabiyotshunos akademik Baxtiyor Nazarovning ijodning jon tomiri kitobiga G'afur G'ulom olami monografiyasi hamda buyuk o'zbek adiblari Abdulla Qodiriy, Abdulla Qahhor, Zulfiya, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov, Odil Yoqubov, O'tkir Hoshimov haqidagi tadqiqotlari jamlangan. Shuningdek, to'plamda olimning Xomil Yoqubov, Marat Nurmuhammedov, Ozod Sharofiddinov, Matyoqub Qo'shjonov, Nayim Karimov, Laziz Qaymov haqidagi maqolalar, yosh tadqiqotchilar ijodi, ayrim kitoblarda yozilgan taqriz, so'z boshlar kiritilgan. Adabiy aloqalar ruknida Qoraqalpoq hamda Turkman adabiyotining yirik namoyandalari hayoti va ijodi haqida kuzatishlar jamlangan. Harchand o'qib sen ilmdonsan, agar amal qilmading nodonsan. Ustiga kitob ortilgan eshak na olim va na donodir eshak. Sa'di Sherozi. Avstriya yozuvchisi Stefan Sveyg ayol qalbining bor murakkabligi, nozikligi va isyonkor tuyg'ularini mahorat bilan tasvirlagan beqiyos ijodkordir. Qo'limda adibning noma'lum ayol maktubi deb nomlangan kitobi. Bu kitobda yozuvchining eng sara hikoya va novellalari jamlangan. Noma'lum ayolning istiroblari, ko'z yoshlari, g'ururi, muzaffarligi va mag'lubiyati meni hayratga soldi. Bir kunda kitobning payoniga yaqinlashib qoldim. Sizchi, siz qaysi kitobni o'qiyapsiz? Maftunaxon, bilasizmi? Meni uydagilarim uzum mevasini juda ko'p iste'mol qilishadi. Sizchi? Men ham juda ham yaxshi ko'raman, chunki uni foydali tomonlari juda ham bor. Hattoki qaysidir kitobda o'qiganim bor edi, uzumni danagini chaynab yesa, u yurakka quvvat bo'lar ekan. Va lekin bizning O'zbekistonimizda uzumning turlari xilma-xil, bir-biridan go'zal, ko'zingiz ularni ko'rib qamashib ketishi ham mumkin. To'g'ri. Lekin har bir mevani, har bir shirinlikni, umuman har narsaning me'yori bor. Bekorga aytishmagan. Har narsada me'yor bor. Me'yor bo'lsa, me'daga ziyon yetmaydi. Va shuning bilan birgalikda har narsani o'z vaqtida iste'mol qilish kerak, ya'ni o'z davrida iste'mol qilish kerak. O'shanda foydali xususiyatlari ko'proq bo'ladi. Bizda hozir uzumlar bilan bog'liq lavha bor. Keling birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Hozir ayni kuz fasli bo'lishiga qaramasdan bozor rastalarida xilma-xil mevalarni ko'rishingiz mumkin. Ana shunday eng shifobaxsh xususiyatlari bilan ajralib turuvchi uzum eng yaxshi va eng foydali mevalar sarasiga kiradi. Oziqlikda va qonni ko'paytirishda unga teng keladigani yo'q. Uzum toki bo'yi 30-40 metrga boradigan ko'p yillik o'simlikdir. Mevalari serishira, turi, shakli, rangi va katta-kichikligi har xil. Uzum mevasi tarkibida 20% qand va 55% saxroza, 90 mg karotin, 13 mg nikotin va oshlovchi moddalar hamda har xil vitaminlar bor. Yurtimizda esa uzumni o'nlab turlari yetishtiriladi.
qiladi. Buyuk hakim Abu Ali ibn Sino uzum va uning mayizini ichak og'riqlari, buyrak va qovuq noqishliklarida ishlatgan bo'lsa, barglarini bosh og'rig'i, ko'z shamollashi, meda, quloq kasalliklarini davolashda foydalangan. Zamonaviy tibbiyotda esa o'pka, yurak, buyrak kasalliklarida, kam qonlikda, yuqumli kasalliklarda uzum mevalari yoki suvi organizmni quvvatga kirgizish va hazm tizimini ishini qo'llab-quvvatlash, chanqoqni qondirish, peshobni kuchaytirish maqsadida tavsiya etiladi. Odam haddan tashqari ozib ketganida quvvat beruvchi, ishtaha ochuvchi dori sifatida buyuriladi. Uzum mevasi A, C, B6 vitaminlariga boy. Shuningdek, kalsiy, kaliy, temir, fosfor, magniy moddalari bilan foydali. Ushbu foydali birikmalar yurakka quvvat bo'lib, immunitetni mustahkamlaydi. Uzum danagida A va E vitaminlari bo'lib, mevasi bilan yeyilganda organizmni yoshartiradi. Ba'zilar uzum po'stini yoqtirishmaydi. Aslida esa, aynan po'sti bilan iste'mol qilinsa, ichaklarda tiqin hosil bo'lishining oldini oladi. Uzum ishtahani yaxshilaydi. Uyqusizlikda qora uzum sharbati yoki mevasi ayni muddao. Uzumning qora navi buyrak va jigarni a'lo darajada tozalaydi. Husayn navini esa o't pufagida tosh yig'ilishiga qarshi vosita sifatida iste'mol qilish mumkin. Tarkibida antioksidantlar hisobiga bir bosh uzum mevasi asabni tinchlantiradi. Ayniqsa, uyqu oldidan ozroq uzum yeyilsa, xotirjam, orom olishingizga yordam beradi. Uzum iste'mol qilganida eritrotsitlar soni oshib, qondagi gemoglobin darajasi ko'tariladi. Iliqning qon hosil qilish funksiyasi ortadi. Natijada organizmdagi barcha to'qimalar va tizimlar kislorodni yaxshi o'zlashtira boshlaydi. Uzumning foydali va shifobaxsh xususiyatlari haqida uzoq gapirish mumkin. Mavsum davomida uzumdan to'yib tanovul qilishni kanda qilmang. Shunda siz yil davomida sog'lom va baquvvat bo'lasiz. Agar boshqa bir nazar bilan, boshqa bir nigoh bilan atrofga qaraydigan bo'lsak, har qadamda mo'jizani topa olamiz. Va shuning bilan birgalikda tabiat mo'jizalari har doim o'zidan nimanidir so'zlaydi bilsangiz agar. To'g'ri. Tabiatning mo'jizalari bisyor. Biz esa undan bir chimdimini sizga taqdim etmoqchimiz. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Sirli sinoatli manzargohlarga kon bo'lgan Xitoyning Hunan provinsiyasidagi Chansanze nomini olgan milliy bog'ning ko'rinishi sizning ham hayratingizga erishsa ajab emas. Demak, tanishing, sayyohlar tili bilan aytganda uchar tog'lar maskani uning yuan. Suratga olingan ilk 3D formatdagi kino asarining asosiy qismi aynan shu yerda suratga olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, jahonga mashhur kino rejissyor Jeyms Kemeron o'ylab topilgan mamlakat Pandoraning o'ziga xos tabiati, yer kurrasining hech bir mintaqasida uchramaydigan holatlar, yashillik va hayvonot olamiga makon bo'lgan hududni tasvirlash uchun kino suratga olish jarayonlari boshlanishidan avval Xitoyga tashrif buyurgan. Hamda mahalliy aholi tili bilan aytganda uchar tog'larga maftun bo'lgan. Shu sabab ham uning filmida jonlangan hududlarning ham prototipi bor desak, ishonavering. Yana bir ma'lumot. 2012 yilning 25 yanvaridan boshlab
Sen Kunchju tepaligi avatar nomi bilan ham atala boshlangan. Negaki tasvirga olish ishlari aynan shu tepalikda bo'lib o'tgan. Aslida Ulin Yuang Ulinshan tog' tizmasining tarkibiga kiruvchi hudud hisoblanadi. Uning maydoni 360 kvadrat metrni tashkil etadi. Tarixchi hamda etnograf olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, qo'riqxona tarzida faoliyat yurituvchi Xitoydagi mazkur ajoyib bog'da 3000 dan ortiq savlat to'kib turgan. Osmon va falaklarga bo'ylari yetar yetmas. Ko'kka intilgan tog' qoyalar mavjud ekan. Ma'lumotlarga ko'ra, ularning balandligi 800 metrdan 3 kilometrga qadar bo'lishi mumkin. Albatta, bu hisob-kitoblar dengiz sathiga nisbatan belgilangan. Shu o'rinda sizlarda ham savol tug'ilishi tabiiy. Tog' tizmasi nima sababdan bunday ko'rinishga kelgan deb? Qanchalik ishonish qiyin bo'lmasin, biroq ming yilliklar davomida yerdagi mikroiqlimning isib ketishi, yomg'irlarning yog'ishi, shamolning esishi oqibatida mana bunday bir-biriga yaqin joylashgan tog' tizmalarining yon qismlari yemirilgan ekan. Bu albatta ilmiy faraz, biroq mutaxassislar uning haqiqat ekanligiga qattiq ishonishmoqda va gipotezani isbotlashga urinishmoqda. Bu yerlarga tashrif buyuruvchi jahongeshta sayyohlarning fikrlariga ko'ra, uchar tog'larni uzoq-uzoqlardan kuzatganingizda go'yoki olomon to'planib turgandek manzara akslanar ekan. Bu yerga tashrif buyuruvchilar uchun mutasaddilar bir qator qulayliklarni ham hozirlashgan. Dunyodagi eng baland vertikal lift atrofiga sazovor bo'lgan hamda tog' qoyasiga o'rnatilgan jahondagi eng birinchi lift. Osmodor yo'llari 5 yo'nalish bo'yicha tashkil etilgan marshrut shular jumlasidandir. Qo'riqxonaga kirish uning ana shunday maftunkor va ajabtovur manzilgohlardan bahramand bo'lish uchun 158 yuanlik chiptani xarid qilishning o'zi kifoya. Mazkur chipta bilan hayrat Shunday ekan, o'ziga xos adrenalinni his qilishni istasangiz, Xitoyning Hunan provinsiyasidagi Ulin Yuan nomini olgan uchar tog'larga tashrif buyurishni unutmang. Dunyo tan olgan kinorejissyor Jeyms Kemeronning chin ma'nodagi hayrati va ixlosiga sazovor bo'lgan Albatta, har bir inson qiziqarli voqealarni, tasodifan bo'ladigan voqealarni yaxshi ko'radi. Mening hamkasbim Maftunaxon ham
Mana shunaqa insonlar xiliga kiradi. Chunki u tasodifiy, birdaniga bo'ladigan voqealarni juda yaxshi ko'radi. Buni faqat men sir o'rnida aytmoqchiman, o'zi eshitmasin, aziz teletomoshabinlar, o'zi bilmasin. Lekin mana shu sirini hozir ochyapman. Hozir agar bu so'zlarim eshitayotgan bo'lsa, mendan xafa bo'lib qolishi mumkin, lekin yo'q. Maftunaxon xafa bo'ladigan qizlar xiliga kirmaydi, chunki u quvnoq, har doim xursand bo'lib yuradigan qizlar sırasiga kiradi. Men haqimda hali hech narsa bilmas ekansiz. Umuman noto'g'ri gap gapirdingiz, lekin bir tomon to'g'ri. Hayotda bilasizmi, noqulay vaziyatlar juda ham ko'p bo'ladi. Birdaniga yiqilib tushish, yo'q qo'lingizdagi narsani tushirib yuborish yoki bo'lmasam qaysidir ishingizni o'xshamay qolishi. Bu vaziyatlardan to'g'ri chiqish yo'li esa o'zingizga o'zingiz kulib, vaziyatingizni ustidan kula bilishingiz kifoya. Shundagina siz muammolarni osongina yengib o'tasiz. Aslida har qanday voqealar o'tkinchi, bugunimiz ertaga tarixga aylanadi. Bugunni esa chiroyli tarix qilish o'zimizning qo'limizdadir. Aziz teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Nega siz unaqa deysiz? To'g'ri gaplarni gapirdimmi? Xafa bo'lib qolaman lekin. Xafa bo'lmang endi. Xafa bo'laman. Dunyoning turli burchaklarida joylashgan, go'zalligi va betakrorligi bilan barchani lol qoldirgan kutubxonalar ilmu ma'rifat va ziyo ulashishda ham beqiyosdir. Ana shunday kutubxonalardan biri Avstriya milliy kutubxonasi, mamlakatdagi eng yirik kutubxona hamda Vena shahridagi asosiy diqqatga sazovor joylardan biri sanaladi. Tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, ushbu majmua Avstriya poytaxtida sayyohlar tashrif buyuradigan eng mashhur joylardan biridir. Tarixiy manbalarda qayd etilishicha, kutubxona 1368-yilda tashkil etilgan. Avstriya milliy kutubxonasi imperator qarorgohining davomi hisoblanadi. Binoning tashqi fasad qismi haykallar kompozitsiyasi bilan bezatilgan. Yon tomonlarda ustalarinsa Matilli tomonidan ishlangan globus, yer va osmon tasviri bor. Zarin tusdagi globus osmon va yer o'rtasidagi bilim ramzi sanaladi. Kutubxona interyerining ko'rkamligi, ulkan kitob javonlari, gumbaz ostidagi go'zal naqshlar, avstriyalik rassom Daniel Grant ijodining yorqin namunasidir. Asosiy zal o'zining ichki go'zalligi, hashamdorligi va ulug'vorligi bilan tomoshabinni hayratga soladi. Zalning kengligi 80 metrni, balandligi esa 20 metrni tashkil etadi. Marmar zinalar kutubxona markazidagi zalga olib boradi. Zal hashamdor gumbazlar, chiroyli oltin rasmlar, yengil marmar ustunlar va haykallar bilan bezatilgan. Bu kutubxonaga tashrifingiz sizni eng qadimgi madaniyat va san'at bilan aloqaga kirishingizga, o'rta asrlar davriga sho'ng'ib, unutilmas taassurot ummoniga g'arq bo'lishingizga
کس خزان سپاخه دابی کس کس دلبر مفسون کس درخت لره خیاللرگه چونگن ازن درخت لر باغلرنین بزکه عزیز درخت لر امید درخت لر اویکن درخت لر تریکلیک قوشغنه کیلیده قزل، سرن، زافران گپراکچلرنین سرلی تتراغه این مغزون آخنگه ایلنده چرس اتب ازلگن شاخچنین توشه مونلی کیونین اولی من نخویسم کس کیه سولن باق سخنده ینگ ریادگن استراب صداسی خزان برکلرنین ایرلک فریاده سونگ ویداسی عمر انتخاسی باق ارا یگان حقیقتنین دلخون آوازی حیات سیمفونیاسی بو باغ ارا سونگی یپراکلرنین آخانه تینگلشکه طاقتی برداشه یتمی آلسلرگی اوچیب کتکن میتی خوششلرنین سیراغی قالگن کس کویه بو کوی ممتاز فصل کزنین آهنگ رواسی سرق برکچلرنین نازلی خرامی برکلر رقصن ارگنر آلم درختلردن ازلگن برکلر ینگل اوچدلر زمین بغرگه آخست قوندلر یپراکلرن بنددن ازا آلگن کچ فقط کنه کز قدرتیمز عزیز تپراک سیلگیس خمدر کز کویه کس کوینین مغزون آخانگره بو آخان آلتن مفسومنین گوزل بیتکلره سرلی اجراسه آخاره توکلمگن تقدیمه محبت مکتوبه ساکن چیسرالره سیلگی غزله خیرلشون نداسه در کس کویلره بو صدا کزنین یورک زربلر کنگل خواترنین آواز کز یاش تامچلرنین دوش بو کوی سیخرده آلم ایغان مخته رنگلر جانلنه بارلک مین بر تسکه کرمخته تنها مصدیرنین رنگیم جلالردن موجزلر بوی کرست مخته کوی غالب، کوی مزفر، یپراکلر تتراغه مفتونکار درختلرنین امید من بود، اولر ینه بخار نکنندر کزگی باغ بی قیاس دلبر کس کویه سخرلی سرلی نیلردن سوزلیسن نیدن ایتسن بو دنیا اوتکینچه بو باغ غنیمت توکلماق منگودر زمین کفتگه بغر برماق ازلی تختر باقی محبتنین برقرار انتخاسه همیشه شونده کس سیمفونیاسی خزانلر مکیناسی مونین آخانلرده خیرات و عاشقی مجسم اعتراف بار اخلاص بار مونین آخانلرده شونده سیحر بار کی اونگه جان قلاغنگیز بلن اسیر مخلیا بولسیز او تسکین کویه او ایرلق ایمس یوقاتش ایمس
topmoq kuyi. Kuz kuylari. Yaproqlar yurakka aylangan so'zlar. Xazonlar sochilib yotgan notalar. Studiyamiz mehmoni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti maqom xonandaligi kafedrasi mudiri dotsent Nodira Pirmatova va shuning bilan birgalikda mazkur institutning professional ta'lim fakulteti dekani dotsent Nabijon Qodirov, Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansambli sozandasi Mansurbek Mo'minovlar bugun studiyamizda mehmon bo'lib turibdilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaqinda Madaniyat vazirligi tashabbusi bilan Fransiyaning Parij shahrida Parij filarmoniyasi bilan hamkorlikda 16-17 sentyabr kunlari O'zbekiston madaniyat va san'atiga bag'ishlangan konsert dasturi bo'lib o'tdi va unda siz ishtirok etdingiz. Hozirgina mana shu baxtshod bilan gaplashib turdik. Butun dunyoni kezish hammaga ham nasib etavermaydi deb. Mana shunday baxtga erishganingiz va mana shu baxt bilan birgalikda bizni o'zimizni milliy san'atimizni namoyish etib ham mana lol qoldirganingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Afarin deymiz. Xush kelibsizlar. Yana bir bor biz studiyamizda ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Keling, Maftunaxon suhbatni safar taassurotlaridan boshlasak. Albatta. Bu safar haqiqatda bir o'zgacha safar bo'ldi mening nazarimda. Bu Madaniyat vazirligimiz tashabbusi bilan Fransiya davlat filarmoniyasi hamkorligida juda ham bir go'zal konsert tashkil qilindi. Ya'ni konsert shunaqa bo'ldiki, milliy ijrochiligimiz bo'yicha, ya'ni Farg'ona Toshkent maqom yo'llari uslublari alohida bir konsert sifatida namoyish etildi. Xorazm ijrochilik uslubi alohida, Samarqand ijrochiligi, Samarqand Buxoro va Buxoroni mag'ribiy ijrochiligi va shuning bilan birgalikda baxshichilik va dostonchilik ijrolari ham alohida konsertlar sifatida tomoshabinlarga, mana shu muxlislarga namoyish etildi. Qanday kutib olindi bu namoyishlaringiz, ijro namunalarini qanday qabul qilishdi? Albatta, bizning o'zbek milliy san'atimiz bir o'zgacha jozibadorligi, o'zgacha tarovati va shuning bilan birgalikda aynan milliy maqom san'atimiz o'zining bir falsafiyligi bilan ajralib turadi. Albatta, mana shu davrgacha Fransiya davlati bilan konsertlarda ham ko'ramiz. Fransiya davlati milliy san'atimiz juda ham yaxshi qabul qilishadi. Va o'z navbatida bu konsertimizdan juda ham yuqori darajada qabul qilindi. O'sha konsert zallari to'la holda va tinglash madaniyati o'ta yuqori. Juda ham ijobiy konsertlarimiz shunga yarasha, ya'ni tinglovchidan munosabat, tinglovchining munosabati yuqori bo'lganligi sababli albatta bu yerda ijrochida ham shunaqangi bir alohida bir jihatlar ochilib, yuqori darajada konsertlar har bittasi juda ham chiroyli darajada o'tkazildi. Ya'ni bir so'z bilan aytganda tomoshabindan energiyani ijrochilar yaxshi qabul qilib olishdi va ochilmagan qirralari o'sha yerda ochildi demoqchisiz, shunaqami? Albatta. Endi ijod namunalari deganda faqat birgina yo'nalish emas, ko'pgina bizning san'atimizda o'zbek milliy san'atini ko'p yo'nalishlarni taqdim etdik deb aytdingiz. Endi hammasi yaxshi qabul qilingan bo'lishi mumkin ularning ichida, lekin hammasidan boshqacharoq, hammasidan yuqori baholanganlari ham bordir. Aynan qaysi yo'nalishni ular ko'proq yaxshi ko'rishdi? Bu savolimizga Nodir opamiz javob beradilar. Albatta. Mayli, bajonidil. Bilasizmi, bizda mana shu yurtimizda shunchalar go'zal, mumtoz asarlarimiz, janrlarimiz borki, ular har biri benazir, betakror. Bizda mana shash maqomlarimiz bor. Farg'ona Toshkent to'rt maqomlarimiz bor. Katta ashulalar janrlarimiz bor. Xalq ashulalari, bastakorlik asarlari, bular har biri o'zga olam, o'zicha bir xali, Nabijon akam aytgandek, o'zini bir falsafasiga nima deydi, ega bo'lgan yirik bir nima zabardast janrlarda. O'sha har birini olamini bizning vazifamiz ham, maqsadimiz ham shu. Masalan, maqomlarda ijro uslubi o'zgacha,
ijrolar unda vuqor, salovat masalan, unda o'sha donishmandlik aks ettiradi. Farg'ona Toshkent maqomlarimizda misol uchun o'sha xalqidan kelib chiqib, uni iqlimmi o'sha mujassam etgan shu Farg'ona Toshkent maqomlarimizda o'sha soddalik, beg'uborlik va o'ziga yarasha o'sha nima deydi, donishmandlarcha aytiladigan bo'lsa, benazir bir musiqa bir-birini takror etmaydigan musiqalar janrlar hisoblanadi. Xalq ashlolarimizni misol uchun tanovorlarda aytaylik. Mana bizning dasturimizda mana shunday asarlar joy egallaganda Shashmaqomdan, Farg'ona Toshkent maqom yo'llaridan o'ylaymanki, bu har birini biz qo'limizdan kelganicha ijodlarimiz bilan ko'rsatdik. Mana bizning yurtimizda bilasiz Farg'ona Toshkent maktabi bor. Xorazm dedik. Xorazmdan bizda Qochilxon Matchonov degan ukamiz ishtirok etdilar. Ular o'zlarini shunaqa chiroyli ijrolari bilan o'sha Xorazm maqomlari deymiz, Xorazm suvoralari, mana shu chiroyli asarlar bilan ular ijro qildilar. Buxoro Samarqand maktabida bizda mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist ular ham bizni Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida dotsent, o'qishi ham kafedra mudiri Ilyos Arabov ham ishtirok etdilar. Ular ham o'sha Buxoro maktabiga xos bo'lgan chiroyli maqom namunalarini ijro qildilar. Singlimiz mana Yulduzxon Turdiyeva, ular ham ishtirok etdilar. Ularning ham ijrolarida bevosita o'sha bizni barcha o'sha sanab o'tgan hamma o'sha janrlarimizdan tuzilgan, tarkib topgan juda ham chiroyli asarlarni ijro qilishdi va o'ylaymanki, hammamiz o'sha oldimizga qo'ygan maqsadimizni o'sha yerda baholi qudrat o'sha yerda bajardik deb o'ylayman. Mana sozandalarimiz Mansurjon, bular ham mana ansamda ko'p yillardan beri ishlaydilar. Yaxshi sozanda. Mana bularni ham menimcha shu Fransiyaga ilk safarlari edi. O'zlarining aytishlaricha juda ham bu o'zlaridan eshitsak. Mayli, mayli. Ilk safar taassurotlari qanday bo'ldi? Safar taassurotlari yaxshi bo'ldi, juda ham. Menga eng yoqqan nimasi o'sha Fransiya xalqini bizani milliy maqomlarimizni juda ham yaxshi kutib olgani bo'ldi. Har bitta nimani juda e'tiborlilik bilan eshitib, alohida har bitta nimadan keyin, ashuladan keyin alohida qarsilar bilan rag'batlantirib, ularni e'tibori, ularni bizaga bo'lgan maqomlarimizga bo'lgan munosabati menga juda ham yoqdi. Yana meni e'tiborimni tortgan narsa shu bo'ldiki, ular o'sha bizani o'zbek maqomlarimizni so'zini tushunmasa ham, musiqasini tushunmasa ham, yetarli darajada, mukammal darajadagi janrligini bizani asarlarimiz ham bizam Shashmaqomimiz, Farg'ona Toshkent maqomlari his qila olishdi. Ular o'zlarini o'sha narsani tushunayotganliklarini bizaga ham bildira olishdi. Yetarli darajada e'tibor, yetarli darajada rag'bat sifatida qarsaklar bilan. Mani eng menga yoqqan narsa juda shu bo'ldi. Ustozlarimiz o'sha uchun ham bejizga aytishmasa kerak-da, chunki san'at til tanlamaydi degan gaplarni juda ko'p marotaba aytishgan. Mana o'sha sizning so'zlaringiz yaqqol isboti. Ular tushunmasa ham, ular bizning tilimizni, musiqamizni tushunmasa ham, lekin ular mazza qilyapti, orom olyapti va o'sha qo'shiq tugagandan keyin, ashula tugagandan keyin turib qarsaklar chalishyapti. Ya'ni ular o'sha narsani his qila olyapti. Chunki bu mana haqiqiy san'at darajasidagi bizning asarlarimiz, maqomlarimiz, Shashmaqomlarimiz desam hech qachon adashmagan bo'laman. Albatta, zero yurakdan chiqib, mehr bilan taqdim etilgan narsa to'g'ri yurakka kirib boradi. Bizning san'atimizni jamiki yo'nalishlari mana shunda yurakdan ijro etiladi. Yurakdan, hattoki musiqa asboblarimiz orqali yangragan kuylar ham o'zgacha tarovat aks etadi. Va meni yana bir savol qiynaydi-da, mana oliy dargohda ishlaysizlar, dars berasizlar. O'sha safardan kelgandan keyin sizning shogirdlaringizdagi munosabat qanaqa bo'ldi? Ya'ni ularning sizga e'tibori qanaqa bo'ldi? Albatta, bu har bir shogird uchun bu katta sharaf, chunki meni ustozim Fransiyaga borib keldi. Yon atrofidagi talabalarga aytadiki, meni ustozim hozir Fransiyada, qo'shiqlarni eshitasan, ashularni eshitasan degan gaplarni, chunki biz talabalik davrimizda aytganmiz shunaqa narsani. Ularda qanaqa taassurot paydo bo'ldi? Men hali aytish esimdan chiqibdi. Biz mana juda ko'pchilik bordik-da, 35 kishidan iborat bir katta delegatsiya bo'lib bordik. Bizda mana shu 35 tani ichida talaba yoshlarimiz ham bor edi. Biz talabalarni ichidan ham saralab
bizde şu institutumuz rahbariyatı saralab acayip kızlarımızda, dutarçı kızlarda, sazanda yiğitler, bana magistratura da okuyduğun magistralarımızdan hem tanlab şu ustaz şagird anasını hem uyurda biz kursettik. Bana şimdi bizde hem anarsa maksadli bu bir icadi sefer oldu. Ve elbette mi öyleyim ki bu yaşlarımızda cüdeyim katta, bana bugün getildi, zamanla getildi etediğim olsa motivasyon dediğimiz ilhamlandırdı. Hakikaten. Çünkü talabalar talabanı korubam ilhamlanadı. Ustazını korub, onlarda kalbide hani gurur, iftihar duygusu uyganadı. Kızıqadı, hani ustazıge karar. Onların imkaniyet bari kelligini düşünadı. Elbette, onlar hali korubam, bana okuçlarım, talabalarım bari şey yaptı. Yoki mana ustozimiz shunday joylarga borib shu asarlarni o'rganib keldi deb bolalarda qiziqish yana ham uyg'onadi. Nega men bormas ekanman, men ham borishim kerak-ku degan narsa paydo bo'ladi. Albatta. Juda ajoyib bo'ldi. Mana Nabjon akamni ham talabalaridan menimcha oralarida bor edi qichaqchi bolalarimiz. O'ylayman, boshladisi. Hozir mana yoshlarimiz uchun juda katta imkoniyatlar bor. Bunaqa hamkorlikdagi konsertlarni juda ko'p tashkil qilinadi va mana shu konsertni yana bir yuqori darajada namoyish etilishiga sabab ana shu vazirligimiz tomonidan tashkiliy guruhda ham xizmati juda katta. Ya'ni o'sha chet el bob, ya'ni xorij bob guruhlarni tanlab, ijrochilarni tanlab, o'sha yerda ijro qilishga loyiq topilgan odamlarni tanlashda ham gap juda katta. Shuning uchun ana shu borib ijro qilgan ijrochilarimiz ham haqiqatda yuqori darajadagi ijrochilar edi. O'ylayman, shuning uchun ham konsertlar juda ham yuqori darajada. O'zlarida g'urur hissini tuyapti demak talabalar, ha? Menda ham mana shunday imkoniyat bor deb o'zini Fransiyaga borib kelgan kursdoshlari yoki o'sha o'zidan katta kursdagilarga qarab havas ketyapti. Yana bir savol bermoqchimiz, bunaqangi konsertlarni o'tkazishdan maqsad nima? Ya'ni aynan O'zbekistonni o'zida emas, ya'ni bizni san'atsevar ahlimizga emas, balki bizni san'atimizdan hali bexabar bo'lgan, balki xabardorlari bordir. Lekin baribir boshqa bir davlatga borib, bizni san'atimizni namoyish etishdan asl maqsad nima deb o'ylaysiz? Endi bundan asosiy maqsad shuki, bizda o'sha nima deydi? Juda ham ulkan musiqamiz bor. Juda ham katta madaniy merosimiz bor. Mana shu madaniy merosning bir qismi bu bizda shashmaqomlarimiz, aytkali yuqorida aytganimdek biz katta ashulalarimiz. Mana shu asarlarimiz butun dunyoda yangrash kerak. Bizda mana shu milliy merosimiz haqiqatan ham har bitta davlatga borsa hamisha o'sha nima olib keladi-da, nima deydi, shon sharaf olib keladi, qancha rahmatlar olib keladi. Chunki haqiqatan ham bunda juda ham katta ustozlarning mehnati singan, mehnatlari yotibdi. Va bu mana hozir asrlar osha bizgacha yetib kelyapti va biz mana shu merosni butun dunyoda albatta targ'ib qilish maqsadida. Mana shu bizni madaniy merosimizni butun dunyo eshitsin, ko'rsin. Bizni hattoki mana shu milliy sozlarimizni mana hali ukamiz bir hazil qilib aytdilar, muzeylar haqida boshqa misol o'zaro suhbatlarda eshitamizki, bir joyga borganingizda muzeylarda bo'ldingizmi yoki qayerlarni ko'rdingiz deymiz yo boshqa. Mana shu chet elga borsak ular bizni keladi tomosha qilishga. Nimaga biz o'sha milliy sozlarimiz, o'zimiz o'sha milliy matolardagi liboslarimiz. Qarang, biz o'sha hammasi o'sha muzey bob, o'sha haqiqiy nimaga ta'riflarga nima deysiz, sazovor bo'ladigan mana shunday bizda ajoyib nimalarimiz bor, milliy qadriyatlarimiz bor, milliy liboslarimiz, milliy musiqalarimiz. Maqsad shu. Men o'ylaymanki, shu maqsad sari biz ham ozgina bo'lsa ham o'z hissamizni qo'shib kelyapmiz. Bu galgi safarimiz ham shundan mustasno bo'lmadi. Afarin, afarin. To'g'risi meni ham havasim keldi. Sizlarga va sizlar bilan birga borgan talabalarga, albatta har bir yoshlarga hozirgi kunda O'zbekistonimizda juda ko'p imkoniyatlar yaratib berilmoqda va mana shu imkoniyatlardan unumli foydalanish kerak deb o'ylayman va ustozlarni har doim mahkam ushlash kerak va ularning sir asrorlarini, ularning o'g'itlarini agar ustozlar xohish istak bildirmagan holatda ham talabalar ustozi o'zidan uni
o'rganib olish kerak deb o'ylayman. Chunki bu ustozlar hozir bormi, ularni borida foydalanish kerak va o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olish kerak deb o'ylayman. Aziz ustozlar, sizlarga alohida rahmat aytamiz. O'zimiz nomimizdan, ijodkorlarimiz nomidan, yurtimiz nomidan, barcha yoshlar, barcha nomidan rahmat aytamiz. Sababi bizning bayrog'imizni yana bir bor ko'klarga ko'tarib keldingiz. Juda ham to'g'ri. Ana endi menimcha navbat badiy qismga. Har doimgidek qo'shiq eshitishni, ashula eshitishni yaxshi ko'rasiz, Maftunaxon. Bilamiz buni. Aynan Fransiyaga borib kelgan, hamma o'sha yerda eshitgan musiqami, qo'shiqmi, ashulami, ha, maqomi nima deysiz? Maqom bu sayni duo bo'lardi lekin. Xo'p, bo'lmasa biz bajonidil ijro qilib beramiz. Sarahbori dugohni ikkinchi taronasini ijro qilib beramiz. Aziz teletomoshabinlar, ekrandan uzoqlashmang. O'sha Fransiyani lol qoldirgan maqomlarimizni birgalikda hozir tinglaymiz. Canım yar yellelala yel yel dost. Yarım yar yellelala yel yel dost.
Canım yar yelala yel yel düz Yanık yaparay gamdan kutlay Çünkü bu dilim feryadı telay Ve senin meyli nazı sitemi Kalbim değere açkay elemi Kalbim değere açkay elemi Ey yarey yarey ey şirin yarey Ey yarey yarey bir dert yarey Afarin, afarin. Sanatınızga ko'z tegmasin. Haqiqatan ham o'zbek san'ati, o'zbek maqomlari, o'zbek madaniyati butun dunyoni lol qoldirishiga biz ishonamiz va biz ham yoshlar siz aziz ustozlarimizni orqangizdan sekin astalik bilan ergashamiz. Biz ham o'zbek san'atini butun dunyoga tanitishga harakat qilamiz. Ijodingizga, ishlaringizga, oilaviy tinchligingizga hech qachon ko'z tegmasin deymiz. Kattakon rahmat. Butun dunyoga o'zbek degan san'at yo'nalishlarini jamlagan bir go'zallik bor ekanligini, mana shunday boylik bor ekanligini siz orqali butun dunyo bilayotgandan biz xursandmiz. Tashrifingiz uchun sizga tashakkur. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har narsani debochasi bo'lgandek, uning nihoyasi ham bor. Biz dasturimiz davomida siz uchun eng qiziqarli bo'lgan taqdimlarimizni tuhfa qildik va o'ylaymizki, u sizga manzur bo'ldi. Haqiqatan ham, sevilsang malika va yo sultonsan. Sevolsang quyoshsan, oysan, osmonsan. Majnunsan, laylisan, oshiqi jonsan, muhabbat yashaydi, muhabbat yashar. Haqiqatan ham qalbimizda to'la muhabbat bilan bugun biz siz azizlarimiz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling, omon bo'ling.